bunda ming afsus. Mana insoniyat boshiga ofat va vabo bo'lgan mana koronavirusdan da insoniyatning halokatiga sabab bo'layotgan avtohalokat. Ming afsus, 2 hafta oldin bo'lgan avtohalokatda hammalarimiz xabarimiz bor. 7 kishi hayotdan ko'z yumganligidan xabarimiz bor. Ularda xonadonda hozirgi kunda qanchalik qayg'u, qanchalik alam, hasrat borligini hammamiz tushunamiz. Ayol beva qoldi, uyda yetim qoldi, ota-onalar chirqillab qoldi. Bitta kishining xatosidan o'zi bilan 7 kishi, ya'ni 6 kishining qotili bo'ldi. Shoshqaloqlik, besabrlik, As-sabr minalloh va al-ajalatu minash-shayton dedilar. Sabr Alloh taolodan, shoshqaloqlik shaytondan. Hamisha insonni shoshtiradi. Xato qilsin, gunoh qilsin. Bir shoshqaloqlik kasriga bitta xato qilgan kishi 6 kishini o'limiga sabab bo'ldi, qotil bo'ldi. Payg'ambarimiz Rasululloh akram sallallohu alayhi va sallam safarga chiqayotgan kishilarga aytdilarki, "Ujar Qaysar tuyani safarga minmanglar" dedilar. Birki inson o'g'itlarni omadida aynan shunda chiqib Ujar Qaysar tuyasini minib safarga chiqdi. Bu o'sha Ujar Qaysar tuya o'sha insonning o'limiga sabab bo'ldi. Rasul akram sallallohu alayhi va sallam uni janozasini o'qishni ixtiyor qilmadilar. Mana Saudi Arabistonida yo'l harakatiga rioya qilmagan, tezlikni oshirib o'limiga sabab bo'lgan kishini suisti hisobida, ya'ni o'zini osgan kishining hukmi qanday bo'lsa, shu masala bir xil ikkalasi. Mana shunga fatvo berildi. Azizlar, avtoulov haydayotgandagi kishi o'zi barobarida 4 kishidir, 5 kishidir. Bundan necha kishi bo'lmasin, o'sha avtoulovlardagi kishilarning hammasining joni u uchun omonat ekanligini bilishi kerak. Joni uchun omonat berilganini tushunib yetishlik kerak. Uni ortida necha farzandi, uni ko'maga muhtoj ota-onasi bor, yaqinlari bor. Beva, miskin, yetim yaqinlari bordir. O'shalarda o'limiga sabab bo'ladigan kishi qotil. Bir kishining xatosini kattikiga 6 kishi hayotdan ko'z yumdi. Bu masalada usta mana avtoulovdagi bo'lgan kishilar juda ham ehtiyot bo'lsin. Yuqorida aytgandek, har bir yonidagi turgan kishilar uning joni uchun omonatligini bordim Fotiyaga, Taziyaga. Chidab bo'lmaydi ularni. Yetganda bu musibatdagi bo'lgan qayg'usiga chiday olmadi. O'sha har bir inson, har bir avtoulovga minadigan kishi bu narsani to'g'ri xulosa qilsin va to'g'ri tushunib yetsin. Yana ichkilikni kasriga bo'layotgan talofatlar. Buni oqibatida qanchalik zulm, buni kasriga qancha kishilarda yuqoridagi aytganda avtohalokatiga sabab bo'lib, buni ham oqibati qotillikka olib boryapti. Insonni halokatiga olib boradigan har bir narsa buni yurishida bo'lsin, yeyishida bo'lsin, ichishida bo'lsin, shariatimiz undan qaytaradi. Agar shunga itoatli bo'lmasa, u inson osiy. Osiylikda oqibatida yuqoridagi aytgandek qotil. Shu narsalarda e'tiborli bo'lishlaringizni iltimos qilaman. Mansirab haydaydigan yoshlarimiz bor. Avtoularning markazi bala, markazi past bo'lgandagi avtoulovni orqasidan signalni bera oladi. Endi markazi past bo'lgan mashinaga yo'l berish kerak. Mana shunday manmansirasi kasriga, shoshqaloqli kasriga, ichkilik kasriga hozirgi kunda koronavirusdan da insonni halokatiga sabab bo'ladigan avtohalokatdan hammamiz kimgadir farzand avtoulov haydaydirgan, kimgadir shaxsan o'zi, kimdir qarindosh. Shu narsani yetkazib ogohlantirishlaringizni iltimos qilaman. Mana